Hammaga salom. Bugun PES 21'da O'zbekiston va Ispaniya terma jamoalari o'yinini o'ynaymiz. Kompyuterda o'ynaymiz. Paxtakor markaziy stadionida o'yin. Hozir ko'rib turganingizdek to'p O'zbekistonda. Simon darvozada. Ferran Torres'ga oshirib berildi. Juda yaxshi. Rodri. Thiago. Va! Juda yaxshi. Gol. Eldor Shomurodov, Bruno. Paxtakor va O'zbekiston terma jamoasi va Paxtakor stadioniga pacha o'rnatilgan PES21da yo'q bilasiz. To'p bilan Ferran Torres. Koke. Juda yaxshi. Darvozabon Unai Simon. Koke. O'yin qoidasi buzildi. Oldinga boradi. Hoshimovga sariq kartochka ko'rsatildi. Va darvozabon yaxshi o'ynadi. Daniel hozir zarb bergan edi. Burchak zarbasini Thiago amalga oshiradi. To'p bilan egallab turish bo'yicha 59'ga 41. Mana sharmandalar ey. Degan ishini ko'rdinglarmi? 1-1. Yaxshi. Yo'q, oldirdik. O'yin qoidasi buzildi. O'lmaga nisbatan. Yaxshi. Oldinga boramiz. Hoshimov. Birinchi taym tugadi. Absolyutni tenglik. Ikkinchi taym boshlab berildi. Marata, Rodri, Pau Torres, Marcos Llorente. Torres, ikkita Torres bor. Ispaniyada Pau va Ferran. Yaxshi, Hoshimov oldinga bormoqda. Juda yaxshi. Noto'g'ri zarba. Yaxshi. Himoyachilar yaxshi o'ynashdi, Alba. O'lma. Yana o'yin qoidasi buzildi. Ayrsabal tushdi o'lma o'rniga.
Oldinga boramiz. Va Shomurodovda to'p. Gol bo'ldi. Masala hal. Qarshi hujumdan gol urdi va Shomurodovda gol. 66 daqiqada gol kirdi. Yaxshi. Juda ham yaxshi. Tomonchilar endi. Autoris. Ferran. Yaxshi. Gol 3-1. Jamshid Iskandarov vurdi golni. 3-1 hisob. Bo'ldi, yutishimiz aniq o'sha 5 daqiqa ichida ishlasa qila olmaydi. Yaxshi. Korpus bilan kurashda o'zbekistonlik o'yinchi olib qo'ydi. Bo'ldi, o'yin tugadi. Yutdik. Xayr-salomat bo'ling.